Diqqat, dollar borlarga tezkor xabar. O'zbekistonda dollar kursi 11 ming so'mga yaqinlashdi. Video rolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga bir dona like va albatta podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Markaziy bank xorijiy valyutalarning o'zbek so'miga nisbatan 8-iyul kuni amalda bo'ladigan qiymatini belgiladi. Hurmatli tomoshabinlar, agar siz dollar olmoqchi bo'lsangiz yoki sotmoqchi bo'lsangiz, ushbu video rolikni oxirigacha tomosha qiling va albatta like bosib qo'yishni unutmang. Diqqat, O'zbekistonda dollar kursi 24.43 so'mga ko'tarilib, 1 dollar 10912 so'mni tashkil qildi. Rossiya rublining rasmiy kursi 3.62 so'mga ko'tarilib, 172.46 so'mni tashkil qildi deyiladi Markaziy bank xabarida.